Qurbonlik shartlari va odoblari. Alloh taolo bandalarni o'ziga yaqinlashtiruvchi bir qancha ibodatlarga buyurgan. Ana shunday ibodatlardan biri qurbonlikdir. Alloh taolo bunday marhamat qiladi. Biz o'tgan barcha ummatga Alloh bergan chorva hayvonlarni so'yish oldidan uning nomini zikr qilishlari uchun qurbonlik qilishni buyurganmiz. Haj surasi 34-oyat. Qurbonlik qilish hur, balog'atga yetgan, oqil, muqim va zakot nisobiga ega bo'lgan har bir musulmonga vojibdir. Qurbonlikni hayit namozini o'qib bo'lgandan to hayitning 3-kuni quyosh botguniga qadar ado etish mumkin. Qurbonlik qilinadigan hayvonlar mol, qo'tos, tuya, qo'y va echkilardan iboratdir. Tovuq, quyon, kiyik kabi hayvonlar qurbonlikka o'tmaydi. Albatta, qurbonlikka atalgan jonliq eng yaxshisi bo'lishi talab etiladi. Alloh taolo bunday marhamat qiladi. Gap shudir. Kim Allohning shiorlari, qurbonliklarni ulug'lasa, bas, albatta, bu qalblarning taqvosidandir. Haj surasi 32-oyat. Qurbonlikka atalgan jonliq belgilangan yoshga yetgan bo'lishi lozim. Ya'ni tuyadan bo'lsa 5 yoshli, qoramoldan bo'lsa 2 yoshli, qo'y echkidan 1 yoshli yoki 6 oyli bo'lganidan qurbonlik qilinadi. Ammo imkoni bor odam kamida 1 yoshli qo'y yoki echki qurbonlik qilishi kerak. Ko'zidagi g'ilayligi ochiq-oydin bilinib turadigan hayvonni, kasalligi bor hayvonni, cho'loqligi aniq bilinib turadigan hayvonni va o'ta ozg'in hayvonni qurbonlikka so'yish joiz emas. Qurbonlikka atalgan jonliqning shoxi qisman singan bo'lsa, qulog'i, dumining 1/3 yoki 1/3dan ozrog'i kesilgan bo'lsa ham qurbonlik qilish joiz. Alloh roziligi uchun atalgan qurbonlikning eng yaxshisini so'yishlik afzaldir. Zero amallarning qabul bo'lishi qalbdagi taqvoga bog'liqdir. Alloh taolo bunday marhamat qiladi. Qurbonlikni Alloh taqvodorlardangina qabul qilur. Moida surasi 27-oyat.